O'g'lim, o'rtoqlaring qaysi xonada o'tirishgan? Voyjiyan, o'zing ishlasa qilmadimi? O'g'lim, xavotirlanma, ishlasa qilgani yo'q. Hammasi yaxshi. Doda, ko'zingizga qarab yursangiz bo'lmaydi, buni pulni kim to'laydi? O'zing 100 ming pulga ishlasam, shuncha narsani pulni qayerdan to'layman? Bolam, o'g'lim endi ulfatlarini oldiga olib kelyotgandim. O'rtoqlarini oldida xijolat qilmang, iltimos. Oldimda unaqa pulim ham yo'q edi. Doda, men bilmayman, o'g'lingiz ko'ragan. Nogironlik pensiyasidan to'lasin kerak bo'lsa. Bunaqa demang, Xudodan qo'rqing. Bolam, hammasi yaxshi, bo'ldi, hammasi yaxshi. Yomon og'ir gapiryapti. Boraman demak. Qo'ying aka, o'zi tinchlik kerak. Oldingizda hech bir pulingiz bor, o'shani hammasini mayib etib turing. Pulni nima qilasan? O'zi shotimizga yetadimi, yo'qmi? Do'dan ahvolni qarang, bering. Jab bo'lmasa telefon tashlab ketamiz. Shundoq ham to'g'ri tushuntirib yuborardim, hozir shot kelsa nima deysan? Hozir kelaman. Men bor aka, gapinglarni eshitib qoldim. Yoshlari katta inson ekan, qiynamay qo'ya qolinglar. Men pulni olib qo'ying, yetmasa bu narsa qilamiz. Insondan yaxshilik qoladi, aka. Meni ham to'g'ri tushuninglar, men ham bu yerda oddiy ishchiman. Meni tozalab yuborlaring. Bolam, qilgan yaxshiligingiz o'zingizga 1000 barobar qaytsin. Ilohim, martabangiz qutlug' bo'lsin. Allohu akbar. Yur bolam. Jasur aka, bir nima qilarmiz, a? Bola yaxshi o'tirsalar ham kamchilik yo'qmi? Boy holatni chetdan kuzatib turdim. Ofitsiant uchun uzr so'rayman. Mana pulinglar. Men Botiratchi bosh rahbariman. Shu oshni bola chaqa bilan, oila bilan bir maza qilib yeysizlar. Ko'rdingizmi aka, arzimagan yaxshiligimiz uchun Alloh uni o'zi yetkazdi. To'g'ri ukam, ehson mukofoti ehson-da.